Assalomu alaykum. Qarshingizda Sevar Ismailova, hurmatli obunachilarimiz, sizga va'da qilganimdek, biz Sergelida joylashgan tamojnidamiz. Yangi avtomobillarni, demak, obzor qilamiz, mikroavtobuslarni. Bundan oldingi videoda va'da qilgandim, tamojniga boramiz deb keldik mana. Bilasizmi, bundan oldingi videoyimda o'rindiq soni 11 talik bo'lgan Jack mikroavtobuslarini obzor qilgan edim. Bular esa 21 ta, 23 talik o'rindiqlarga ega, dvigatel esa 11 talikniki, atmosferni ikkilik edi. Dvigateli bular esa 2 turbolik va 145 tot kuchiga ega. Bularda hozir metan yo'q ekan, lekin bularni zavodskoy metan gazi bilan ham chiqqani bo'ladi ekan. Tez kunlarda va'da qilishdi yigitlar bo'ladi deb. Oldi qismiga o'tamiz. Demak, undan anchagina oldi ko'rinish farq qiladi. Aytib o'tgandim, Jack mikroavtobuslariga Mercedes va Volkswagen kompaniyalari asos solgan dizayniga, shuning uchun oldi ko'rinish sal sizni yeyman deydigan darajada hashamatli. Rishotka himoyasi ancha yuqorida, chunki bu asosiy yo'llar uchun, nima deydi, uzun danli yo'llar uchun moslashtirilgani uchun yerdan ancha baland. Rishotka ichida zashitniki yo'q ekan, demak bunga zashitnik qo'yib olishni va'da qilamiz va sizni asosiy raqamingiz. Bu yerda ham hurmatli obunachilarim, faralari B sinfga taalluqli, buni aytib o'tish kerak. Shu kunlarda men juda ham ko'p ina markalarni, biznes klasslarni obzor qildim. Ularda litvi edi. Bular esa biznes klass B klassga monand fara chiroqlardan iborat ekan. Men iltimos qildim, yigitlar konteynerdan o'z kalit top kelishadi, avtomobil ichini ham bitta obzorini ko'ramiz. Kalpakli balonlar, albatta kalpakli balonlar ancha yumshoq bo'lishini eslatib o'tmoqchiman. Bu yerda zashitniki bor ekan. 4000 sistema esa diskada joylashgan. Avtomobilning hozirgi kundagi narxi 30500. Bir narsani aytish yodimdan chiqibdi, ya'ni 100 km shahar tashqari umumiy yo'lga hamma narsasini ishlatganingizda, tam konditsionermi, pechkami, 100 km ga 20 ta yonilg'i xarajat qiladi. Shu qismini qo'shimcha qilib qo'ydim. Endi esa syomkani davom ettiramiz. Hurmatli obunachilarim, yaqinda mikroavtobus minib yursam hayron qolmaysiz. Hammasini o'rganyapmiz. Xo'sh, aytib o'tganday, avtomobilimiz 2 ta pultdan iborat ekan, kalitda yana 2 ta. Bismillah. Qani ovozini eshitamiz. Demak, orqa tomon ochiq, shuning uchun shovqin o'ta kuchli bo'layotgan bo'lishi mumkin. Video registratsiyadan gap boshlaymiz. Video registratori tayyor bo'ladi. Bundan oldingi obzorimda 11 taligida monitor edi. Bu yerda oddiy magnitofon ekan, lekin bu yerda telefoningizni bemalol ulab fleshka ulab eshitishingiz mumkin. Oddiy va sodda, chunki uzoq yo'lga harakatlanayotgan shoferni ortiqcha narsa bilan chalqitish shart emas. Rol qismimizda akustikani bemalol boshqarishingiz mumkin va siz o'tirgan nimada shofer tomonidagi eshikda esa faqatgina o'zingizni oynalar zeligrovka qila olasiz. Bu yoqiga alohida pechatka saqlaydigan ko'rishimiz mumkin, juda ham chuqur. Bu yerda esa chamadan bor ekan, maxsus. Oddiy oldiga 2 kishi yana o'tirsangiz, o'zingiz bilan 3 kishi bemalol harakatlana olasiz. Juda ham zo'r. Ortiqcha mancha obzor qiladigan joyim yo'q, oddiy va salonda. Endi esa salon qismini ko'ramiz, orqa tomon. Ketdik. Hurmatli obunachilarim, orqa o'rindiqlarga chiqmoqchi bo'lsangiz, bu yerda zinacha bor, o'zi avtomatik tarzda tushadi. Ular qaytadan o'chirib qo'yishgan shekilli va unda liniyalari bor. Qorong'ida ham qiynalmasdan bemalol chiqishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, juda ham uyingizda ketayotganday his qilar ekansiz-da. Mana zanavesklar maxsus va har bitta o'rindiqda USB zaryadniklarni ulash uchun ham bu yerda USB-larimiz joylashgan. Podstakanniklar. Bu yerda yo'q ekan podstakannik. Narginda bor edi, adashmasam, to'g'rimi? Aha. O'rindiqlar juda ham qulay ekan, o'tirib yumshoqqina va bularda mana qo'shimcha haliga ko'proq pul to'laganlar, bu yerda ozroq pul to'laganlar o'rta qismida o'tirsa bo'ladi. Demak, qo'shimcha o'rindiqlari ham mavjud. Konditsioner, hurmatli obunachilarim, oxirgacha boradigan. Demak, klimat kontrol bor. Bu yerda xuddi uyingizda konditsioner qanday ligrovka qilsangiz, xuddi shunday ligrovka qilasiz. Konditsioner butun mikroavtobusni ichki qismi bo'ylab aylanadi. Demak, orqada ketsam issiq yoki sovuq deyishingiz shart emas. Hamma tomonlama iqlim bir xil ushlab turadi. Orqa tomoni ham zo'r ekan.
Ana endi safarga otlandingiz, chamadanlarni yukladik. Yo'lda zerikmaslik uchun monitorimizni yoqib qo'yamiz. Demak, buni yoqish uchun qarang. Bemalol hali nimada shofyor tomonda aytdim-ku, bu yerda monitor yo'q ekan, bundan oldingizda bor deb. Bu yerda esa monitor mana bu yerga ko'chirib qo'yilgan ekan. Bemalol videolarni ko'rib ketishingiz mumkin. Zora. Ushbu avtomobilni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, quyidagi raqamlar bilan bog'laning. 100% to'lovga xarid qilishingiz mumkin, yoki prechisleniya yoki plastik to'lovlar bilan. Hurmatli obunachilarim, yana bir narsani eslatib o'tmoqchiman, agar sizga spes texnikalar kerak bo'lsa ha, yoki elektromobillar kerak bo'lsa ha, mana shu raqamlar bilan bog'laning. Yigitlarimiz sizga yordam qilishadi. Siz bilan Sevara Ismailova bo'ldi, aynan siz uchun maxsus reportaj bo'ldi bugun. Azizlarim, omon bo'ling. Duolaringizni bizni ham eslab qo'ying.